Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana bugun 18 fevral soat 12 da sizlarni kutaman deb video chiqargan edim kecha. Azon sklatda ish bor. 50 ming 60 ming rubldan 80-90 ming rublgacha zdelni ish. Ishlaringizga qarab olib chiqadi deb mana akamiz bilan chiqargandik. Aka metroni ko'rsatib o'ting. Soat 12 dan o'tib soat 1 ga qarab ketyapti do'stlar. Kimlandir telefoniga javob bera olmay qolgan bo'lsa ham yoki kimlardir kelib qaytib ketgan bo'lsa, xafa bo'lmanglar do'stlar, chunki keragidan ko'p odam yig'ildi, mana qarang. Mashinalarga minishyapti, hozir avtobusga minyapti. Yaqinroq olib keling, endi avtobusni ham ko'rsating. Keyin do'stlar, bir narsani aytib o'tay. Ko'pchilik kommentariya yozadi, har xil noto'g'ri tushunmanglar. Men borib ko'rib, ishni ofitsialni ish bo'lsa, keyin chiqaraman. Keyingi safar ishni chiqargan vaqtimda do'stlar, e'tibor qilinglar videoga. Hamma narsa aytib o'tiladi. Ish vaqti, ish soati, oyligi, nimani berishi, nimani bermasligi, hammasi aytib o'tiladi va aytilgan vaqtda aytilgan joyga kelsalaringiz, qolib ketmaysizlar. Soat 12 degandim, hozir soat mana 1 ga qarab ketyapti. 1 soat chetda turdik. Kelganlar kel, endi kimdir kecha qolib ketgan bo'lsa do'stlar, uzr, endi biz ishxonaga qarab yo'l olamiz. Mana do'stlar, obshitaga keldik aka-ukalarimiz bilan. Obshitani ko'rsatib o'tkazing. Azonni obshitasi hozir besplatni bu yerda yotoq joyi. Akalarimiz hozir kirdi, kirishdi, ko'rishdi. Ko'rdingizlar hammalaringiz. Mana bu ma'qul bo'lgan aka-ukalarimizga hozir kim qayerdan kelgan biroz so'raymiz. I ma'qul bo'lgan bo'lmaganini aytib, undan keyin bir ikkita aytadigan gaplarim bor, aytib o'tamiz. Aka, siz qayerdan dedingiz? Qoraqalpog'istondan. Sizchi? Tojikistondan. Siz qayerdansiz? Andijondan. Sizchi? O'zbekiston, Andijon. Mana hozir Azonni sklatini yotoq joyiga keldik, to'g'rimi? Mana ko'rdingizlar hammasini. Sizlarga ma'qul bo'ldimi sher? Yotoq joy? Yotoq joy ma'qul bo'ldi. Do'stlar, hozir mana bu yerda yig'ilganlar hammasi chiqdi ko'chaga, yotoq joyga kirib ko'rildi. Pastellar bilan hammasi bilan narsalar kiritib joylashtirildi. Endi ertaga xudo xolasi dushanba kuni aka. Dushanba kuni ishga chiqiladi. Ishni ko'rishadi. Kimga yoqsa, ma'qul kelsa ishlayveradi. Hozir 33 kishimi, nechta kishi kelganda? 35 kishimi? 35 kishi kelgandi. Hozir yoqmaganlari qaytib ketdi. Hozir bu yerda 27 kishi qoldi. Ha, 27 kishi qoldi. Mashina ichida ham odam bor. Bu yerda joy nima yetmaganlarni boshqa nimaga olib ketyapmiz joyga. Endi keling aka, o'zingizni bir fikrlaringizni aytib o'ting, turingda yaqinroq. Xudo xolosa, bugun bular yigitlarga hammasiga forma beriladi. Forma bilan ta'minlanadi. Nochga, denga razil qilib, xohishga qarab ishga chiqaramiz xudo xolosa. Bugundan ishga chiqadi. Ko'pchiligi qolganlari ertadan xudo xolosa chiqadi. O'zi bugun hammasini pasportlarni, hamma akalarni pasportlarini suratga oldik, tekshiradi. O'sha firmani, Azonni, SB, Suzbe bezapasnisi tekshirib ko'radi. Sud emisi yo'q, o'g'irlik qilmagan, Rossiya Federatsiyasining qonunlarini buzmaganlarni ishga qabul qilinadi. Keling, bitta videoga tushing. Qirg'izistondan sizlar aka. Keyin biroq gapiring, ko'rsin, Qirg'iziston, Tojikiston hamma kelyapti. Qayerdan edingiz? O'zbekiston. Hozir bu yerda Qirg'izistonlik akalarimiz ham bor, Tojikistonlik, O'zbekistonlik, har qayerdan kelgan. Do'stlar, bir narsani aytib o'tay yana. Kimdir telefoniga javob bera olmay qolgan bo'lsam, kimdir metroga kelib qaytib ketgan bo'lsa, uzrimni so'rayman do'stlar. 20 ta odam so'ragandik, 35 ta bo'lib ketdi. Hozir 20 nashtasini joylashtiramiz endi. 27 ta. 7 ta lishni odam joylashtiramiz. Sekin-sekin do'stlar, boshqa ishlar ham bor yana. Yana qanaqa joyda ish bor edi aka? Yana bitta ishxonamiz bor, lekin u faqat patent bilan ofitsialni ishga oladi. Turdoy dogovor bilan. Guruschi komplektovshik. Faqat guruschi komplektovshik. Yana bitta skladimiz bor, u ham строительный. Sekin-sekin do'stlar, asta mana bittama-bitta chiqarib boramiz. Aka-ukalarimiz joylashtiriladi. O'qitib, ishga hammasi bo'lib ketgan ekan, u skladlar nasib bo'lsa, ularga ham xudo e'lon beramiz. Ko'rishamiz xudo xolosa. Mana o'z bilan oldicha aytyapman, men pasretnik emasman-da do'stlar. Sizlarni video kameraga ham aytyapman, pasretnik emasman. Prosta menga ish chiqib qolsa, ko'raman borib, o'sha yerda ishlaydiganlarni ko'raman, yotoq joyini ko'raman-da, keyin video qilib chiqarib, sizlarga yetkazib beraman, bo'ldi. Mana akamiz mana ishni ko'rsatib o'rgatyaptilar. Ishni ko'rsatamiz, o'rgatamiz hammaga. Ertaga aka-ukalar nima keladi? Boshliq keladi. Pulni kimdan olishlaringizni shu ko'rsatadilar. Sekin-sekin etap-etap hammasini ko'rsatib boramiz. Mana shuncha aka-ukalarimiz akalar, ukalar, rost ekanmi o'zlaringiz? Kelingizlar, ko'ringizlar yotoq joyini. Ha, ko'rdik. Rost ekanmi? Rost. Keling yaqinroq, mana bularni olaylik. Qochmang aka, bu yoqqa keling. Rost ekanmi? Keling. Siz imindan siz keling, mana ko'ring. Siz qayerdansiz aka? Kulmang. Bolam yetaman. Qayerdansiz? Ayting. Mana yuzingiz. Yo'q, mana keldingiz, ko'rdingiz, rost ekanmi? Akalarni kelinglar, Andush, nima desa bo'ladi? Ishonchli yer. Rost o'zimni ko'rsatmaganim va tanishlar bor, ashar yursam demas deb kelmadim aka. Xafa bo'lishyo, lekin Andush, keling. Kesalar bo'ladi, mana biz keldik. Unaqa yolg'on yo'q. Dokumentalni zo'r, chotki yotoqlarga bolalar joylashdi mana aka, zo'r. Ana shuncha kelgan
Mana ko'rdingizlar, rost ekanmi? Ko'pchilik kommentariya yozadi-da. Mana siz birat gapiring, umuman gapirmadi shu. Rost ekanda, kelgan yoqdim bo'ladimi? Endi xudo xolasi ishni ko'rishadi. Inshaalloh xudo xolasi avans olgan paytda, oylik olgan paytda, o'z vaqti kelgan paytda kelib yana video qilamiz. Oldingi chiqargan ishlarimdagi video o'sha, hozir yaqinda aka-ukalarimiz pul olishadi, avans olishadi, oyliklarini olishadi. Ularni ham chiqarib ko'rsataman do'stlar. Prosta bir-birimizni tushunaylik. Keyingi safar ish chiqargan vaqtimda, aytilgan vaqtga, aytilgan joyga kelsalaringiz do'stlar, inshaalloh mana kelishyapti, ishlashyapti. Yana bir bor uzr, kimga javob bera olmay qolgan bo'lsam. Do'stlar, kanalni kuzatishda davom etinglar. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.